Barchangizga xayrli kun, aziz obunachilar. Xullas do'stlar, man Leon 97 kanal admin bo'laman. Ancha vaqtdan beri videorolik ham qilmadik. YouTube kanalimiz жалоба bo'lib, hammasi блокировка bo'lib, ya'ni ban berib, hammasi o'chib ketdi, jigarlar. Xullas do'stlar, endi Instagramda faoliyat yuritamiz. Qaranglar, jigarlar. Har hafta розыгрыш qilyapmiz. Mana bu yerga 66 ta ovoz yig'ilsa, розыгрыш qilamiz deganman. Уже man startni berib bo'ldim, jigarlar. 96 ta bo'lib ketdi голос. Вообще-то aktiv bomba. Telegram kanalimizga albatta obuna bo'linglar. Bugun do'stlar, Cold Bet dasturida, ya'ni розыгрыш olib boryapman. Promokodimiz Leon 97, albatta ro'yxatdan o'tganlar uchun depozit bor, jigarlar. Albatta Telegram kanalimizga obuna bo'linglar. Mana shartlarni tanishtirib o'tib ketganman bu yerda. Albatta kommentariyaga do'stlaringizni belgilab ketishlaringizni so'rab qolaman. Xullas do'stlar, mani Instagram profilim, ya'ni hali 593 ta obunachimiz bor. Albatta buni 1000 ta qila olamiz. Faqat birlashishimiz kerak, jigarlar. Mana bu yerda mana Telegram kanal havolasi bu, ya'ni Instagramdan bizni kuzatib kirayotganlar uchun Telegram kanaliga o'tishlaringiz uchun mana oson bo'lishi uchun mana qo'yganman. Promokodimiz Leon 97, barcha kontoralarda har kunlik stavkalar, har hafta розыгрыш lar Telegram kanalda bo'lib o'tadi, jigarlar. Albatta Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yamiz обязательно. Mana bu yerda mana sizlarga ma'qul bo'ladigan stavkalar tashlangan. Stavkalarimiz mana o'zini oqlab kelgan, jigarlar, mana ko'ryapsizlarmi? Hammasi cho'tga o'tib kelgan. Ekspresslarimiz ham bor, yakka tartibdagilar ham bor, jigarlar. Qani bo'lmasam man sizlarga hozir 3 ta 8 tarzda, ya'ni o'zim bilgan, ya'ni o'yinni o'ynab ko'rsatib beraman. Ya'ni под 7 nat o'yini, ikkita больше va ikkita меньше qilib, догон i bilan 5-8 koeffitsiyentga harakatni boshlaymiz, jigarlar. Faqat bu yerda hozir 150 000 so'mdan ketamiz stavkamiz. Albatta tezda chiqazib beradi bizaga. Mana ko'ryapsizlarmi? Strategiyani удара просто так. Hozir o'zida, jigarlar, четкий прибыль ga chiqib oldik. Mana подряд ikki marta chiqazib beryapti. Sizlarga четкий taktikalarni faqat Leon 97 Tuz kanali ko'rsatib boradi, jigarlar. Barcha kontoralarda bizani promokodimiz Leon 97, jigarlar. Xullas, sizlar bilan Kamin admin bo'ldi. Albatta Telegram kanaliga obuna bo'lamiz. Ko'ryapsizlar, hozir o'zida man 1 million foyda qildim. Shu pulni man розыгрыш ga tarqatib yuboraman, jigarlar. Hammaga розыгрыш ga depozit qilib yuboramiz, jigarlar. Albatta kanalimizga obuna bo'linglar. Telegram kanalimiz albatta o'tib obuna bo'lgan insonlar uchun hamma kontoralarda promokodlarimiz Leon 97, jigarlar. Albatta o'tishlaringizni man tilab qolgan bo'lardim. Kanalimiz sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa. Ana bu bizani biz bilan aloqa MTRK Proshti 7. Bemalol nima taklif savollaringiz bo'lsa, murojaat qilaveringlar, jigarlar. Omad hammaga, jigarlar. Go, do'stlaringizni отметка qilib ketinglar, jigarlar. Kommentariyaga. Omad, kommentariya kutib qolaman, jigarlar. Go.